Assalomu alaykum barchaga. Mana shu qo'chqorchalarimiz sotiladi. Xo'p, narxi 12,5 million so'm, Toshkentgacha доставка. Xudo xohlasa, Surxondaryo Dinamaskiy kolxozida bugungi число miz, xo'p, 17-iyul. Donaga oladigan bo'lsa, Shaboz aka, 6,5 dan tanlab oladi. Donaga 6,5 milliondan tanlab oladi. Bir joyga bo'lsa 12,5 million so'm, Toshkent yo'ligacha доставка si ichiga. Xudo xohlasa, sifatlari o'ta zo'r, o'ta go'zalidan. Dasht qo'yi, ariq qo'yi. Qo'yga qo'yaman deganlar uchun ham o'ta zo'r, chiroyli variantlar. Xudo xohlasa. Telefon nomer qo'yamiz, aloqaga chiqaverasizlar har doimgidek. Bizni kuzatishda davom etinglar. Mana qo'ylarimiz. Sifatlari zo'r. Nasib. Surxondaryo Dinomaskiy kolxoz, qiziqqanlar uchun bemalol kelib ko'rsalaringiz bo'ladi. Toshkentgacha доставка sini qilib beramiz 12,5 million so'm. Xo'p, uydan, xonadondan kelib olib ketsalaring xayri bor. Hozirroq. Barchaga rahmat. Har doimgidek layk bosib, obuna qo'yish esdan chiqmasin.